Hurmatli kitobxonlar, mehmonlar, kutubxonaga albatta kitobxon insonlar tashrif buyuradi. Kelganlaringdan biz juda ham xursandmiz. E'tiboringizga hozir biz Telegram kanallarimizda, YouTube'da ham chiqarganmiz, Facebook, Instagram chiqarganmiz bularni. Urgutimizni sharoitdan kirib chiqib, ba'zi ayollarimiz yoki uyda o'tiradigan insonlar bor. Shularni nazarda tutib biz har kun 20 sahifa loyihasini onlayn tarzda berib borishni niyat qilgan edik. Har kun biz bilan 20 sahifa loyihasi. Bu qanday bo'ladi? Biz bitta kitobni mana ikkinchi holatda o'tkazsak, uyg'onish to'plamidan boshladik. Uyg'onish to'plamida 7 ta kitob bor va mana shu kitoblar bo'yicha reja tuzib olindi. Holatda reja tuzib olindi. Demak, har bir kitobimiz bitta, ikkitasi 7 tadan bo'lmasa 8 kunda bo'linib chiqdi. Har kun 20 sahifadan 8 kunda. Demak, bitta kitobni biz 8 kunda o'qirganmiz. Mana shunday rejalar tuzib chiqildida Telegram sahifasiga joylandi. Birinchi kitobimiz Al-Buxoriy kitobi edi. Undan keyin Al-Xorazmiy, Al-Farobiy, Farg'oniy va oxirida Qobusnomada kelganmiz. Qobusnoma to'xtadi. Biz hali davom etamiz. Keyingi kitobimiz undan ham zo'r kitoblar, chunki Qobusnoma oxirida kelganimizda juda ham zo'r kitobligini hamma e'tirof etdi. Hozir esa birinchi Al-Buxoriy kitobida o'qiganimizdan so'ng men bu yerda Buxoriy islom olamida eng ulug' martabada turuvchi buyuk olimdir. Imom Buxoriyning to'liq ismi Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil ibn Ibrohim ibn al-Mughira ibn Bardizbah ibn Bazizbih al-Jofi al-Buxoriydir. Ko'pchilik muhaddislarning ta'kidlashicha, Imom Buxoriyning bobokalonlari ismidagi Bardizbeh so'zi arabcha zori, ziroat, dehqonchilik bilan shug'ullanuvchi kishi ma'nosini bildiradi. Ba'zilar Imom Buxoriy hijriy 194-yil 12-Shavvolda tug'ilgan deyishadi. Lekin ishonchli manbaga ko'ra, Imom Buxoriy 194-yil 13-Shavvol juma namozidan keyin tavallud topgan. Hozirgi milodiy sanada esa 810-yil 21-iyul. Imom Buxoriy ilk saboqlarini o'z vatani Buxoroda boshladi. Boshlang'ich ilmlari tahsilidan so'ng 205 hijriy sanada hadisdan dars olishga kirishdi. Boshlang'ich maktabni tugatgan bolani onasi hadis ilmini o'rgatadigan ustozga topshirdi. Bu ustoz muhaddis olim Muhammad ibn Salom Poykandiy edi. Tabaqot ush-Shofi'iyya va boshqa kitoblarda Salim ibn Mujohid aytadi: Muhammad ibn Salom Poykandiyning huzuriga keldim. Shunda u menga: agar avvalroq kelganingda 70 ming hadisni yod biladigan bolani ko'rar edim dedi. Men uni izlab topib so'radim: 70 ming hadisni yoddan biladigan senmisan? U javob berdi: ha, undan ham ko'p. Men sizga sahoba va tobiinlardan hadis keltiradigan bo'lsam, albatta ularning ko'pini tug'ilgan joylari, vafotlari va maskanlarini ham bilaman. Hech bir muhaddis Imom Buxoriydek ko'p ustoz ko'rmadi. Imom Buxoriyning shogirdi va kotibi Ibn Abu Hotim Varroqning yozishicha, zamonasida hech bir muhaddis Imom Buxoriychalik ko'p ustoz ko'rmadi. U kishchalik ko'p ustozdan hadis tinglamadi. Imom Buxoriy shogirdlarining esa sanoviga ham yetish qiyin. Birgina Al-Jami as-Sahih kitobining o'zi bo'yicha hadis eshitganlarning soni 90 ming kishi bo'lgan. Sahihning o'zida shuncha odam hadis o'rgangan bo'lsa,
u kishining boshqa kitoblardan tahsil olganlarining sanog'i yolg'iz Allohgagina ayon. Qalbimizga, ongimizga muhrlash edi maqsad. Shundan men o'sha 20 sahifadan savollar tuzib, test tarzida yubordim va bu testlar o'zlarini, o'sha test o'zini jalb qilgan insonlarni topa oldi deyman. Chunki bir nechta insonlar shu testni to'g'risi kitob o'qib qildi deyman. O'zim bilmayman, lekin o'sha Saudullaeva Nurhayot 2-o'rinda, Mamatova Gulchehra 3-o'rinda Usmonova Bonu olganlar. Farobiy kitobida esa yana Saudullaeva Nurhayot 2-o'rinda, Usmonova Bonu 3-o'rinda Vosif Abdulhamid olganlar. Esa 1-o'rinda Mamatova Gulchehra, 2-o'rinda Saudullaeva Nurhayot, 3-o'rinda Usmonova Bonu. Xorazmiy kitobida esa Al-Xorazmiy 1-o'rinda Mamatova Gulchehra, 2-o'rinda Saudullaeva Nurhayot va 3-o'rinda ikkita ishtirokchimiz bor, Vosif Abdulhamid bilan Saudullayev Xurshid olgan ekanlar. Ibn Sino kitobida esa 1-o'rinda Saudullayev Xurshid, 2-o'rinda Mamatova Gulchehra, 3-o'rinda Vosif Abdulhamid bilan Saudullaeva Nurhayot olgan ekanlar. Mana shularni biz taklif qilganmiz. Haqiqatan ular kitobsevar, ilm